Gece günü yolunda. Senem kayakkayken? Assalamu alaikum. Seb zorge 10,000. Buldu buldu. Oturayım Senem. Hammasi xo'p bo'ldi mi tamam mı? Senem, yüzünüzü benim ona açıp oturayım. Mana odob, mana hayo, mana ibo. Shuna qizlar ham bor ekan, mallat desa gap bo'lishi mumkin emas. Yo, nima uyalasiz? Ochib ketavering. Begona erkakni oldiman, yuzimni ochmayman. Ya, yerdagi farishta-ku bu, Bugun tanishaman, ertaga sovuq jo'nataman, 100% shu qizga uylanaman. Ya, seni begonasi yo'q, biz ham begona qizlarga qaramaymiz. Xijolat bo'lmang, bemalol yuzingizni ochib ketavering. Qo'ymadingiz, qo'ymadingiz-da. Uzur, bugün mo'ylovim olmasdan chiqdim. Seni men qizg'onaman, hammadan qizg'onaman. To'xtang. Aka, bunchalar pishiqsiz, buncha shunda tug'ilganmiz, tug'ilmay, orttirganmiz, toshsiz, odamdan bollar bor-ku. Tigirmanga tarsa butun chiqadi. Aka, endi shu bitta patsasi bosmasdi, foyda deb bilyapsiz-da o'zingizcha. Birinchingiz kamayib qolaman, aka. Ko'rasiz, ko'rasiz, tingmoq qolasiz. Ko'rasiz, ko'rasiz, tingmoq qolasiz, aka. Unday emas-da. Am patsasi bosib qo'ying, baraka topib patsasi bosing. Like, birinchi o'rinda like bosing, patsasi bosing. Kanalda kim sinfdoshi bor-ku, yangilari birinchisida chiqadi, aka. Yomonsiz bir haftadan beri ketingizdan foydalanyapman. Ko'rasiz ketasiz. Odam bunchalar pishiq. Aka bosib qo'ying, singlim, opa, uka bosib qo'yinglar. Videoni bombalar chiqadi, davay. Like, podpisatsiya. Bunchalar odamlar qanday tarbiya qilyapti? Buncha pishiq bo'llardi.